Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Xudo xolasa, bugun 2025-yil 27-aprel sanasida olinayotgan videomiz. Mikado navli yangi sortlardan biri bu ham, do'stlar, hosildorligi bo'yicha номер 1 bo'lib turgan o'riklardan biri hamda ichki bozorlarda ham yaxshi bo'ladi, eksport variantlarda. Bir hafta 10 kunligi qoldi. Bular ham pishib bozorlarga chiqadi. Hosiliga o'zlaringiz отдельно e'tibor berib, bittadan layk bosib o'tasizlar. Ko'proq insonlarga yetib borish uchun. Har bir tupi xuddi, xudo xolasa, xuddi shunaqa holatlari, do'stlar. Rangini qaranglar buni, do'stlar, уже bir haftalarda maza kirib, zo'r bo'lib qoladi bu ham. Kimga shunaqa bog' qilish xizmatlari kerak bo'lsa, ko'chatlari kerak bo'lsa, albatta ko'chatlari ham ko'paytirilyapti, do'stlar. Bemalol ko'chatlarga заказ berishinglar mumkin. Pastda nomerlar qoldiramiz hamda boshqa turda ham mevali ko'chatlarimiz ham bor. Faqatgina o'rik emas, gilos, islam, shaftoli, bodam, bexi, 50 dan ortiq mevali ko'chatlarimiz ham tayyor bo'lyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta bog'ni bu tomonni umumiy holatini ko'rsatib qo'yasiz. Salomat bo'linglar, do'stlar.